Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar va Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, Hindiston Dehlidan murojaat qilyapman. Butun O'zbekistondagi eng kimni tanisalaring, hamma Amirbekka pul yig'ish bilan juda ko'p xalqqa murojaat qildi, aka-ukalarim. Shu kabi shu yigitimizni oyoqqa turishi uchun do'stlar, men Hindiston Dehlidan murojaat qilyapman. Amirbekni mana shu ko'rib turgan yigitlaringni mana shu jigarimizni bir qo'ldan kelgancha podyashga beraylik, chunki 6 ta vaksina olish kerak. Har bir vaksina 110 ming dollar pul turar ekan. Aka-ukalarim, to'g'risi mana bizlarni har bir o'sha Rossiyadan kuzatyapsizlarmi, O'zbekistondanmi? 50 ming, 100 ming so'm pul bizlarni kambag'al qilmaydi. İnşallah aka-ukalarım kulden gelince bir Amirbekka yordam beraylik. Marhamat özünü murojaatini eshitinglar va bu videomda o'ylayman ki barcha Telegram gruplarda YouTube bloggerlar ham podelitsiya qiladi, shu Amirbekka bir kulden gelince yordam beraylik. Roza oylarida har bir qilgan ehsonlaring, har bir qilgan hadiyalaring inşallah mana shu Amirbekni özü inşallah qiyomat kuni qo'llaringdan ushlab jannatga olib kirsin. Hammalaringiz borlaringizga shukr, videoni tarqatinglar, Amirbekka yordam beramiz. Charchamang. Assalomu alaykum yurtdoshlarim. Men ham o'z oyoqlarim bilan yugurib yursa xohlayman. Katyela uchdi, veli haydasdi, futbol o'ynasdi do'stlarim bilan. Yugurib yursam sizlarga qaytaraman. Bir dona vaksina 110 ming dollar, 6 ta olsam kerak. 6 sasi 660 ming dollar. Juda qimmat, uni yig'a olmayapmiz. Har kuni ayam yo'qlaydi. Menga ne dorimni yig'ib olib beraman deb yurgizdiraman deb iltimos yordam beringlar.